Hamaga salom, barchangizga xayrli kun. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugun HTML mavzusiga oid 9-chi video darsimizni boshlaymiz. Nasib bo'lsa, darsimizni boshlashdan oldin esa kanalimizga yangilardan bo'lsangiz, hoziroq kanalimizga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Ha, o'zim bilan bog'lanmoqchi bo'lsalaringiz, ya'ni o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz bermoqchi bo'lsalaringiz, Telegram manzilimni video ostiga qoldirganman, bemalol yozishlaringiz mumkin. Bo'lmasam, agar siz tayyor bo'lsangiz, biz darslarimizni boshlaymiz. Do'stlar, bugungi darsimizda sizlar bilan HTML jadvallari haqida, ya'ni jadval tuzish haqida gaplashamiz. Bo'lmasam, HTMLda jadvalni aniqlash uchun, ya'ni jadval tuzish uchun table tagidan foydalanamiz, ya'ni mana bunday tag. Keyin ozgina ekranimizni katta qilamiz. Ctrl plus aniqroq ko'rinish uchun. Endi jadvalning har bir satrini TR tagi bilan aniqlaymiz, ya'ni mana bu ushbu tag bilan. Va jadvalning bosh sarlavhasini esa do'stlar ushbu tag bilan, ya'ni TH tag bilan aniqlaymiz. Jadvalga sarlavha kiritishimiz uchun. Qolgan ma'lumotlarini do'stlar TD tagi bilan aniqlaymiz, ya'ni mana bunday tag bilan. Hozir esa birgalikda tablisa tuzishga harakat qilamiz. Bo'lmasam boshladik. Ularni o'chirib tashlaymiz. Ozgina kichiklashtiramiz ekranimizni. Browserni onlayn qilamiz. Endi boshladik. Misol uchun table ushbu table ichidan biz TR, ya'ni TR tagini yozamiz. Bu har bir satrini aniqlab beradi bizga qatorni. Endi misol uchun sarlavhasini kiritamiz. Keling. TH misol uchun ism birinchisi, keyingisi bo'ladik familiya, misol uchun keyingisi yashash joyi, masalan keling yashash joyi yo manzil deb kiritamiz, mana manzil. Oxirgisi esa telefon number yozamiz. Tel. Oddiy tel nomer yozib qo'yaylik o'zimiz tiliga. Mana jadvalimizni nimasini aniqlab oldik, sarlavhasini. Endi qolgan qatorlarni aniqlaymiz. Ya'ni TR satrini belgilaymiz. Birinchi, ikkinchi satr bo'lyapti bu hozir bizga. Misol uchun TD. Endi keling ismga Farruh. Bunday familiyasi misol uchun keling Sanjarov, manzili Samarqand, mana Samarqand, telefon nomeri misol uchun 99'lik 678 98 67 mana bunda. Hozir biz jadvalimizda faqatgina ikki qatorni aniqladik. Endi qolgan yana bir satr kiritamiz. Yana bir satr qator kiritishimiz uchun TR tagidan foydalanamiz. TD misol uchun boshqa endi Sanjar, mana Sanjar familiyasiga kiritamiz. Misol uchun Soipov. Keling Soipov. Endi manzilini kiritamiz. Manzil keling Toshkent. Toshkent. Telefon nomeri
Telefon nömrəri 93-lik, məsəl üçün 245 76 67 mana. Hozir yana bitta satır kiritamiz, qator. Yana bir qator kiritishimiz üçün yana tier mana bunday. Tier içidən isə TH E T D mana bunday. Gəlin bunisi məsəl üçün şəxs kod. Özüm ismim. Kiyingisi kırtamız. İsim, familia mesela Nazamov. Manzilim. TD. Manzilim Samarkand. Nomerim kırtamın yeni. Sol için kening 99'lik 254 04 40 kırtamın. Endi esa CSS'dan ozgina bunga ishlov beramiz. Keling, uni oldin bitta yangi fayl, CSS fayl yaratamiz. Mana bunday. Masalan, jadval.css. Keling, endi braket dasturini ikkita oyna qilamiz. Mana bunday. Ikkinchi oynamizni ustiga bir marta bosib, CSS yaratgan faylimizni ustiga bir marta bosamiz. Birinchisi HTML. Endi ozgina kichiklashtiramiz. Mana bunday. Endi HTML faylimizni CSS ga ulaymiz, ya'ni bog'lab qo'yamiz. Buning uchun bizga head tagidan yozamiz, link kiritamiz. Link tagiga rel attribute style sheet. Mana bunday. Endi type tipini kiritamiz, misol uchun text css. Keyin manzilni aniqlash uchun href attributdan foydalanib css faylimizni tanlaymiz. Mana bunday. Endi hozir tuzgan jadvalimizga CSSdan foydalangan holda ozgina ishlov beramiz. Table tagini aniqlaymiz birinchi. Virgul qo'yamiz. TH sarlahasi virgul keyin qatori. TD. Keling, border beramiz bunga ozgina. Border 2 piksel. Sol uchun red. Bizga ko'rinishi kerak. Endi border collapse beramiz, ya'ni border. Mana bunday collapse qilib belgilaymiz. Ya'ni ichki nimalarni bir borderini olib tashladimiz. Endi ozgina padding beramiz. Padding misol uchun keling 5 piksel. Mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Endi text align beramiz, ya'ni centerga bo'lish kerak tekstlarimiz. Align center mana bunday holatda. Keling, shoshmang, hozir bu yerda xatolik bo'ldi. Text center align olib tashlaymiz. Keyin paddingni olib tashlaymiz. Va buni addni alohida beramiz, ya'ni th sarlaha bilan virgul td ga. Padding piksel virgul text align esa keling left qilaylik. Mana bunday. Endi table razmerini kiritamiz, ya'ni table o'ziga alohida ishlov beramiz ko'rinishini. 100% qilamiz mana bunday. Hozir jadvalimizga nom beramiz. Jadval tagini ichidan caption tagini yozamiz. Mana bunda. Caption. Sol uchun HTML table deb nom berdik mana. O'zbekchasiga o'zaylik jadval. Jadval HTML jadval. Mana bu. Yangilaymiz. Mana bunday chiqdi. Endi th ga ozgina ishlov beramiz. Th
background color. Misol uchun keling black beramiz. Qora rangni berdik. Mattinga, ya'ni tekstimizga esa color oq beramiz. White. Mana bunday. Endi qatorlarga rang beramiz. Misol uchun T-ga tier qilaylik shuni satrga. Tier. 2 nuqta. Anti-tilt, ya'ni cherezdan cherez qator beradi rang. Even qilamiz buni. Endi background color. Background color sol uchun gray. Keling, mana rang beramiz. Endi esa shu jadvalimizga sichqonchamizni olib kelganimizda rangi o'zgarishini ko'rib chiqamiz. Ya'ni tier 2 nuqta hover mana bunday. Background color sol uchun yashil, green qiladigan bo'lsa-ga color sol uchun red mana bunday. Buni hozir black qilib qo'yamiz. Jadvalimiz rangini. Endi sichqonchamizni olib kelganimizda jadvalimizning rangi o'zgara boshlaydi. Ya'ni mana bunday. Endi hozir hosil bo'lgan mana shu table, ya'ni jadvalimizni ikkita satrni olib tashlaymiz. Misol uchun keling TD tagimizga rowspan atributdan foydalanamiz. Rowspan. Agar biza bitta qiladigan bo'lsak, o'zgarish bo'lmasligi mumkin. Keling, ikkita satrga bitta qator to'g'ri kelishini ta'minlaymiz. Mana bu. Agar 3 tani belgilasak, agar 3 ta. 4 ta bizaga 4 ta satr bo'lmagani uchun, shuning uchun 4 son ishlamaydi. Keling, eng oxiri 3 ta. Endi mana shu narsani o'zi bo'yiga ko'rgan bo'lsak, endi mana shu narsani eniga ko'ramiz. Ya'ni callspan atributdan foydalanamiz. Callspan. Misol uchun ikkita qiladigan bo'lsak, mana bunday ko'rinish hosil bo'ladi. Yoki bo'lmasam, keling, 3 ta qiladigan bo'lsak, mana bunday ko'rinish hosil bo'ladi. Endi ortiqcha nimalarni olib tashlaymiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana shu tariqa ham jadval tuzsak bo'ladi. Mana do'stlar, bugungi video darsligimizda HTMLda sizlar bilan jadval tuzishni ko'rib chiqdik. Agar ushbu video darsligimiz sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'ying. Savollaringizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Sizlar bilan men Shahzodbek. Keyingi video darslarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.